Cavlonuz kanalına hoş geldiniz. Kanalda yangi bo'lsang, notifikatsiya bo'lishini unutmang. Vodiyliklar, shahrimiz mehmonlari, sizlar ishonchli to'liq muolaja olishni xohlaysizlarmi? Unda Asal Ari bilan davolashga taklif etamiz. Bu yerda uzoq yillik tajribaga ega tabib shifokorlar 100% Asal Ari bilan davolaydi. Tabiiy Asal Ari yordamida chaqtirib, davolash orqali qon bosimi, bel churrasi hamda proktologik kasalliklar, shuningdek, qandli diabet, bel, oyoq, qo'l, oshqozon, ichak va yana bir qator dardlarga shifo topasiz. Natijasini birinchi kundanoq bilasiz. Men Xudoyberdiyev Elmurod. Belim og'rib, ancha yurolmay qiynalayotdim. Eshitib keldik mana, kelganimga mana 5-chi kun tugatyapmiz. Xudoga shukr, sog'liqda muammo yo'q. Ohangaron tumanidan keldim. Familiyam Imonqulov Robiya. Oyog'im og'riganligi uchun kelib mana shifo topmoqdaman. Birinchi kundan sezildi. Oyoqlarimda shish bor edi, qaytib qoldi. Xudin tabibga minnatdorman, rahmat deyman. Sog'lig'im ancha yaxshi, yengilman. Ismoilov Muzaffar, Toshkent viloyati Ohangaron tumani Soyoz qishlog'idan kelganmiz. Menda hozir grija, oyoq og'riq, hammasi yaxshi. Tushotga kelib, hammasida shifo topib, hammasida xursandmiz. Men Angren shahridan keldim. Birinchi kelishim bir 15 yil oldin kelganman. Mana unda rosa og'riydim. Apkani ko'tarib chiqqan. Tüştü, yenge uçuşup ettim, iki içmedik. Yine anca yaşman, cidden yaşman. Razı zor, ballarga rahmat. İsmim Yasarhan, Uba Şahır'dan geldim. Ayaqlarım, qo'llarim og'rirdi, so'qitardi. O'zimda tanamda jinday allergik xastaliklari ham bo'lgan. O'zim lol qoldim, ajoyib zamonaviy tipda solingan hashamatli binolar, chiroyli koykalar, hamma yer ozoda, joy-joyida, qizlar hammalari kamtarona, shirin so'z, samimiy kutib muloqotlarni boshlashdi. Asal o'zi ming bir dardga shifo deyilgan. Asallari bo'lsa, undan bir yuqori fazilatga egaligini mana shu dargohda sezdim. Qoldim mana endi. Yaxshiman. Ayaqlarim, yurishlarim, holatim yaxshi. Kayfiyatlarim yuqori darajada. Og'rilar kamaydi. Men juda ham yaxshi o'zimni his qilyapman. Manzillarni eslab qoling. Andijon shahri, Cho'qqitepa mahallasi, Sahobov ko'chasi 32 uy va Andijon shahri, Sarbontepa mahallasi, Sujjat ko'chasi. Mo'ljal biznes sentrdan travmatologiya shifoxonasi yo'lida. Telefonlar 93 kodi bilan 447 5300, 90 kodi bilan 380 7300. Asalari shifo sifatgohi. Salomatlik sari.